Ona bola, birinchi tug'ish g'unajin. Bolachasi mana. Jonivor bolachasi ham parada g'unajin ekan. Yelinchasi bu buzoqchani. Sutdan to'ygan onasi. Mana onasi. Onasi mana yelinlari. Mana yelinlar to'rt sutkasi 4 yerga. Mana jonivor sutkalarni qarang uzunligini. Qolgan odam mazza qilib sog'ib ichadi. 6 litr suti bor dedi, 7 ta dedi. 5 litrga olavering kim olaman deyotgan bo'lsa. Mana jonivor. 5 litr sutga olaversa yetar o'xshaydi. Mana g'unojinimiz. Ichi bo'g'oz ekan. 2 oyliklar bo'lib qolgan dedi, bo'g'oz dedi. Mana jonivor. Bolachasi ham beli keng ekan. Mana bezor belini qarang kengligini. Mana. Domillamiz o'zi yo'q ekan. Hozir olyapmiz. Sal kech qolyapti domilla. Qorong'i tushib qolmasin, bo'laylik kerak. Pul vapshimiz zarildi, juda zarilyapti pulda. Telefon nomer deb qo'yib yuboring dedi. Hozir qo'yamiz, YouTube'ga joylaymiz. Narxini vapshim arzon qilib gaplashdim telefonda bo'lsa ham. 23 million so'm kam bor. Bozorda buni 25 million, 26 million oladi. 23 million so'm kam bor. Vapshim arzon qilib gaplashdik. Olgan odam barakat topayotgan qilib. Birinchi tug'ish g'unoji mana shoxchalari ham mana. Uyini xonazat moli. 23 million so'm kam bor. 2 oylik bo'g'oz ichi apparat qilib bemalol olaversin, tekshirib kim olaman desa dedi. Tekshirtirsin dedi. Apparat qilib dedi. Jonivor. Sutkasi vashim zo'r ekan. Sutkasi yo'q. Vaqti. Jonivor. Mana yemaversin. Birdan yeyib kelar ekan mana. Birdan yey ekan. Buzoq og'zi tekkan. 23 million so'm kam bor. Telefon nomer 99lik. Xo'sh, 294 66 96. O'zi yem yotibdi u yerdan beri buzog'i. Tagida edi. Mana buzoqcha kengligini qarang. Dahshat bor. Onasi ham yaxshi. Narxi 23 million so'm kam bor. Aloqaga chiqib olaveringizlar. Olgan ham, sotgan ham barakat topsin. Olgan moldan, sotgan puldan. Rahmat aytsa bo'ldi deyapti. Xo'p deyapti, sog' uchib deyapti. Rahmat desa bo'ldi deyapti. Yaqin bog'langan ekan. Qozig'ini sug'urib qo'ydik. 23 million so'm kam bor. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.